12 kanalni tomosha qilayotgan barcha-barchaga assalomu alaykum deymiz. Har bir inson muntazam ravishda va surunkali tarzda qattiq mehnat qilib toliqishi tabiiy. Ushbu charchoq hissiga bas kelish uchun esa hordiq onlari yordam berishi mumkin. Oddiy odamlar kabi prezidentlar ham vaqti-vaqti bilan oila davrasida tinch va sokin muhitda dam olishga ehtiyoj sezadilar. Qiziq, ular charchoqdan qutulish uchun qayerlarga borib, nimalar bilan mashg'ul bo'lib dam olishadi? Bugun mana shu haqida bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Angela Merkel. Misol uchun Germaniya kansleri Angela Merkel va uning eri dengiz sathidan 1900 metr balandlikda joylashgan Janubiy Tirolning Sulden qishlog'ida dam olishadi. Kansler kamtarona 4 yulduzli Marlet mehmonxonasida terrasa, sauna va basseyn bilan ta'minlangan joyda dam olishni yaxshi ko'radi. Mehmonxonaning bu kabi nomerlari narxi kuniga bir kishi uchun 100 evroni tashkil qiladi. Angela xonim eri bilan birgalikda umumiy oshxonaga kirib taomlanadi. Germaniya ommaviy axborot vositalarining xabar berishiga ko'ra, Merkel bu yerga ketma-ket 5 yil davomida borgan. Darvoqa, u ta'til vaqtida har yili aynan bitta oq va qizil ketakli ko'ylakda bo'ladi. Merkel ochiq havoda yurishni afzal ko'radi va odatda chang'i uchishni ma'qul biladi. Donald Trump. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti o'z mehnat ta'tilini Florida shtatidagi Palm Beach kurort shaharchasida joylashgan Mar-a-Lago qarorgohida o'tkazadi. Tramp u yerda golf o'ynashni yaxshi ko'radi. Ammo 2017-yilda Donald Tramp prezident sifatidagi birinchi ta'tilni Nyu-Jersida o'zining shaxsiy golf klubida o'tkazdi. Keyin esa yana 17 kun dam olib, ba'zi Amerika ommaviy axborot vositalari sharofati bilan Lazy Boy taxallusini oldi. Bu vaqtda uning dam olishiga sabab Oq uyning ta'mirlanayotgani edi. Emmanuel Macron. O'tgan yili Fransiya prezidenti va uning rafiqasi Marselda 2 hafta mehmon bo'lgan. Prezident shaharning nufuzli qismida o'zining qarindoshiga tegishli bo'lgan va Rukas Balanning obro'li shahar hududlaridagi Talabo parkining bir necha gektar maydonli suzish havzasiga ega bo'lgan turar joyida qolgan. Mazkur villa narxi 3.5 million evroni tashkil qiladi. Emmanuel va Bringet Macron Buzin qasriga tashrif buyurishdi va Macron bolaligidan beri muxlis bo'lib kelgan Marsel Olimpik klubining o'yinchilarining o'yiniga mehmon bo'lishdi. Justin Trudeau. Ammo Kanada bosh vaziri aynan mehnat ta'tili sabab janjallarga aralashib qoldi. U ta'tillardan birini oilasi bilan birga Bagamada joylashgan xususiy orolda o'tkazdi. Ushbu orol milliarder Aga Xondan ijaraga olingan edi. Qiziqishlar va axloqlar bo'yicha ziddiyatlar komissiyasi Trudeau'ning do'sti Aga Xonni shu yo'l orqali Kanadaning bosh vaziriga ta'sir ko'rsatishga urinishda aybladi. Vladimir Putin. Rossiya prezidenti Vladimir Putin esa chet elda emas, Rossiyaning o'zida dam olishni xush ko'radi. U mazkur holat orqali ham boshqalarga namuna bo'lishni ko'zda tutadi. Shu bilan birga hatto dam olish paytida ham uning har bir kuni ish hisoblanadi. Ta'til kunlarining bir necha soatini hujjatlarni rasmiylashtirish yoki rasmiy muzokaralar uchun ajratadi. Vladimir Vladimirovich ta'tilni Sochi qarorgohida o'tkazadi. Shu bilan birga Sibir va Uralda dam oladi. Bir necha yil oldin uning Maroko shahzodasi Albert bilan Tuvaga qilgan safari davomida oliy nasab mehmonlar o'rta asr uyg'urlari qal'asi Por Bajin qazishmalariga tashrif buyurishgan. Baliq ovlashgan, tog' daryosida suzishgan va otda sayr qilishgan edi. Emomali Rahmon. Mintaqadagi eng mehnatsevar prezident Tojikiston rahbari Emomali Rahmon bo'lsa kerak. U hokimiyat tepasida bo'lgan vaqt davomida biror marta ish faoliyatidan tanaffus olib ta'tilga chiqqanligi to'g'risida xabar bo'lmagan. Prezident apparati va hukumat vakillari ham prezident bilan birga ta'tilsiz ishladilar. Qosim Jo'mart To'qayev. Konstitutsiyaga binoan Qozog'iston prezidenti 45 ish kuni ichida pulli ta'til olish huquqiga ega. Ammo bugungi kunda prezidentlik lavozimini bajarayotgan siyosatchi Qosim Jo'mart To'qayev hali ta'til olib ulgurgani yo'q. Sobiq prezident Nursulton Nazarboyev yozda ta'tilga chiqar va uni Turkiyada yoki Birlashgan Arab Amirliklarida o'tkazishni ma'qul bilardi. Qishda Qozog'iston prezidenti Jim Bulak tog' chang'i kurortida dam olish uchun yo'l olgan. Aytgancha, Nazarboyev ta'til vaqtida sportning faol turlari bilan shug'ullangan.
Turkmaniston prezidenti. Turkmaniston prezidenti yoz faslida ta'tilga chiqadi va uni Kaspiy dengizidagi Avaz kurortida o'tkazishni afzal ko'radi. Bu yerda Berdimuhamedov o'z vaqtini behuda sarflamaydi. Arkadag bu yerda kitoblar yozadi, yangi qo'shiqlar ijod qiladi va albatta velosipedda sayr qiladi. Boshqacha qilib aytganda, ish joyidagi kabi hamma narsaga ulgurish uchun intiladi. Shavkat Mirziyoyev. Shavkat Mirziyoyev shu yilning 5-avgust kuni rasman mehnat ta'tiliga chiqqan edi. O'zbekiston rahbari qayerda va qanday dam olishni afzal ko'rishi haqida rasmiy ma'lumot yo'q. Ammo uning Qaynarsoy qarorgohi Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidagi Sidjak qishlog'i yaqinida Chorvoq kurortidan unchalik uzoq bo'lmagan maskanda joylashganligidan kelib chiqib aytish mumkinki, Mirziyoyev ta'til vaqtini ham aynan shu yerda o'tkazgan bo'lsa ajab emas. O'zbekiston qonunlari bo'yicha prezidentga necha kun mehnat ta'tili beriladi, bilasizmi? Ko'pchilikka qiziq. Prezident necha kun mehnat ta'tiliga chiqishi mumkin? U mehnat ta'tiliga chiqqanda uning vazifalarini kim bajarib turadi? O'zbekiston Respublikasi prezidenti faoliyatining asosiy kafolatlari to'g'risidagi qonunning 4-moddasiga binoan prezidentga muddati 36 ish kunidan iborat yillik haq to'lanadigan ta'til beriladi. Prezident mehnat ta'tiliga chiqqanda uning vazifalari kimningdir zimmasiga yuklanishi haqida qonunchilikda birorta qoida yo'q. Chunki prezident xalq tomonidan saylangan oliy vakolatlarga ega shaxs hisoblanadi. Uning vazifalarini vaqtincha xalq saylamagan shaxsga berilishi joiz emas. Faqat konstitutsiyamizning shunday qoidasi bor. Amaldagi prezident o'z vazifalarini bajara olmaydigan holatlarda uning vazifa va vakolatlari vaqtincha Oliy Majlis Senati raisining zimmasiga yuklatiladi. Bunda asosiy shart 3 oy ichida navbatdan tashqari saylov o'tkazilishi kerak. O'z vazifalarini bajara olmaydigan holatga aynan nimalar kirishiga izoh berilmagan. Lekin mehnat ta'tili bunga kirmasligi aniq. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, Shavkat Mirziyoyev 14 yil bosh vazir, qariyb 3 yil prezident lavozimidagi faoliyati davomida ilk bor mehnat ta'tiliga chiqqan. Sooranbay Jeenbekov Qirg'iziston prezidenti 2017 yil noyabrda lavozimga tayinlangan va hali biror marta ta'tilga chiqmagan. Ammo mamlakatning oldingi rahbari Almazbek Atambayev Issiqko'lda dam olishni afzal ko'rardi. Turkiya rahbari Recep Tayyip Erdo'g'on bilan munosabatlar sovishidan avval Atambayev tez-tez O'rta Yer dengizida dam olib turar edi. Bundan tashqari 2017 yil yanvar oyida Almazbek Atambayev oilaviy ta'tilni Xitoyda o'tkazgan. Qirolicha Yelizaveta. Qirolicha Yelizaveta bir necha yildan beri Shotlandiyadagi Balmoral qasrida dam oladi. Qirolicha Viktoriya va shahzoda Albert ushbu turar joyini 1852 yilda sotib olishgan. Qal'a yonida 20 ming gektar yer maydoni joylashgan. Aytgancha, hayvonlar va qushlar Balmoral hududida boqiladi. Apreldan iyulgacha sayyohlar ushbu saroyga borishlari mumkin. Qolgan vaqtlari qasr qirol oilasi ixtiyorida bo'ladi. Britaniya qirolichasi Yelizaveta II dengiz romantikasining shaydosi. Qirolicha dam olayotgan vaqtda unga ko'plab insonlar xizmat qilishadi. Bir so'z bilan aytganda uning hordiq onlari ham qirollik oilasiga xos va mos tarzda o'tadi. Do'stlar, umid qilamizki, bugungi videorolik sizga ma'qul bo'ldi. Keyingi videoroliklar orqali qanday mavzular olib chiqilishini istaysiz? Fikrlaringiz, istak, taklif va tilaklaringizni izohlar orqali yozib qoldiring. Ko'rishguncha xayr.